Salom do'stlar, bugungi videoda men sizlar bilan yana Olmos PUBG. Xo'p, bugungi videoda solo Erangel ochdim va inventga tomon ketayotgandim, inventga ulgurmadim va o'sha yerdagi yaqinroq uyga kirdim. Uydan barcha miltiqlarni yig'ishtirib chiqdim va pastga qarab tushdim. Yana nimadir chiqib qoldi, mashina qidirdim, mashina topolmadim. Uyda orqasiga qarasam, shu yerda mashina turgan ekan va mashinaga mindim va invent tomonga yo'l oldim. Aylanib invent ham oldiga kelib qoldik. Inventni aylanib yurganimda kimdir meni otayotganday bo'ldi. Ya kaçışıyordun. Xo'sh, unga yordam bermoqchi edim. U o'lib qoldi. Indamadim va narsalarni yig'ishtirdim va ketdim. Yana mashina bilan chuqurga tushib ketdim. Oy oy oy. Xo'sh, bu chuqurni ko'rmay qoldim, yo ko'rib turdim, burib olaman deb o'yladim. Mashina burilmasdan qoldi, nimadir bo'ldimi bilmadim. O'zimcha drift qilmoqchi bo'ldim. Keyin mashina bilan tepaga chiqsa bo'ladimi deb mashinani suvga botirib qo'ydim. Xo'p, tushib turib, narigi tomonga qarab ketdim. Bu yerdan ham chiqib bo'lmadi. Yana harakat qildim, yana bo'lmadi. Keyin yana suzib, u tomon qanaqadir chiqsa bo'ladiganday ko'rindi. Va u yerdan ham harakat qilib ko'rdim va yana chiqib bo'lmadi. Shu paytda kimdir kelganday bo'ldi va kutdim, hech kim kelmagan ekan. Keyin chekkaga o'q uzdim va biz tomonga odamlar kelishni boshladi. Yo, ikkita, adashmasam bittami yo ikkitami? Kim edi bu endi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Xo'sh, birinchisini yiqitdik, o'ldi. Xudoga soldim kerakchi. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim xolos. Va ikkinchisini ham o'ldirdik. Yana ikkita. Xo'sh, endi qanday qilib chiqsam bo'ladi deb o'ylab turdim. Bir balo qilib shu yerdan